Assalomu alaykum azizlar, Brand Name kanaliga xush kelibsiz. Siz bu kanalda ingliz tilini noldan boshlab o'rganishingiz mumkin. Bugungi darsimiz the artiklini ko'rib chiqamiz. Agar artikl haqida bilmagan bo'lsangiz, bundan oldingi darsimizda artikllar mavzusiga to'xtalgan edik. Bugun esa the artiklini ko'rib chiqamiz. The artikli biror bir narsani ikkinchi marotaba takrorlayotganda yoki biror bir narsa yoki insonni biz o'sha aytganimizda tushunarli bo'ladigan narsa bo'lsa yoki inson bo'lsa the artiklini qo'llaymiz. We use the when it is clear which thing or person we mean. Biz the artiklini qo'llaymiz biror bir narsa yoki insonni biz o'sha tushunarli bo'lsa. What is the name of this street? What is the name of this street? Bu ko'chaning nomi. There is only one name. Ya'ni bu ko'chada faqat bitta nom bor. What is the name of this street? Bu ko'chaning nomi nima? Who is the best player in your team? Is the best player in your team? Jamoangizdagi eng zo'r o'yinchi kim? Can you tell me the time, please? Can you tell me the time, please? Vaqtni ayta olasizmi? Iltimos. My office is on the first floor. Mening ofisim birinchi etajda. Ya'ni the first floor of the building. Binoning birinchi qavatida. Don't forget the artikelni qo'yishni unutmang. Do you live near the city center? Shahar markaziga yaqin roda yashaysizlarmi? Excuse me, where is the nearest bank? Meni kechirasiz, bu yer o'sha eng yaqin bank qayerda? Bu yerga eng yaqin bank qayerda? The same, o'xshash. Bu the same doimo birgalikda qo'llaniladi. Same o'zi qo'llamaymiz. We live in the same street. Biz bitta o'xshash ko'chada yashaymiz. Are these two books different? Bu ikkala kitob ikki xilmi? No, they are the same. Yo'q, ular o'xshash. We say the sun. Doimo the artikldan qo'llaniladigan so'zlar. The sun, quyosh. The moon, oy. The world, dunyo. The sky, osmon. The sea, dengiz. The country, shahar. Davlat. The sky is blue and the sun is shining. The sky is blue, hava yashil, hava rang, and the sun is shining, quyosh charaqlayapti. Do you live in a town or in the country? Shaharda, shahar yaqinda yashaysizmi yoki shaharda yashaysizmi? The police. Militsiya, the fire brigade, o't o'chirish brigadasi, the army, armiya. Bularda ham doimo the artikli qo'llaniladi. Misol uchun, my brother is a soldier. Meni akam askar, ya'ni ko'pgina askarlar ichida bir dona shunchaki askar. He is in the army. U armiyada. What do you think of the police? Do they do a good job? Politsiya to'g'risida nima deysiz? Ular yaxshi ishlashadimi? Ya'ni yaxshi kasbmi? Shunday holatlar bor, o'sha o'ng tomonda, o'rtasida, pastda, eng cho'qqisida deydigan bo'lsak, the top, eng tepasida, the end, oxirida, the middle, o'rtasida, the left, chap tomonda, the right, o'ng tomonda. Rasmni ham ko'rishingiz mumkin, the middle, o'rtasi, the top, tepasi, the bottom, quyi qismi, the left, chap taraf, the right, o'ng taraf. Misol uchun, write your name at the top of the page.
write your name at the top of the page. İsminizni o'sha varaqning eng tepasiga yozib qo'ying. My house is at the end of the street. My house is at the end of the street. Mening uyim ko'chaning oxirida. The table is in the middle of the room. The table is in the middle of the room. Stol xonaning o'rtasida. Do you drive on the right or on the left in your country? Do you drive on the right or on the left in your country? Siz o'sha mashina haydaganingizda o'ng tomonda harakatlanasizmi yoki chap tarafdami? Play the piano, ya'ni musical instruments, musiqa asboblarida ham the artikl qo'llaniladi. The piano, pianino, the guitar, gitara, the trumpet, o'sha san'atkorlarning instrumenti. Paula is learning to play the piano. Paula is learning to play the piano. Paula pianino chalishni o'rganyapti. The radio. Radioda ham doimo the artikl qo'llaniladi. I listen to the radio a lot. I listen to the radio a lot. Men radioni ko'p tinglayman. The internet. Internetda ham doimo the artikl qo'llaniladi. Yoki qisqartirib the net. What do you use the internet for? What do you use the internet for? Internetdan nima maqsadda foydalanasiz? Endi umuman the artiklini qo'llashimiz mumkin bo'lmagan istisno holatlar mavjud, ularni ham ko'rib chiqamiz. We don't use the this. The artikl bilan qo'llay olmaymiz. Television yoki TV. Televizor so'zlardan oldin hech qachon the artikl qo'llanilmaydi. I watch TV a lot. I watch TV a lot. Men ko'p televizor ko'rmayman. What's on television tonight? What's on television tonight? Ya'ni bugun kechqurun bir yaxshi narsa bormi televizorda? Nima bor ma'nosida? Can you turn off the TV? Xato bo'ladi. Sababi television TV'da hech qachon the artikli qo'llanilmaydi. Shuningdek, ovqat vaqtlari breakfast, lunch, dinner bularda ham hech qachon the artikli qo'llanilmaydi. What did you have for breakfast? What did you have for breakfast? Nonushta uchun nima yeding? Nima bor edi? Dinner is ready. Dinner is ready. Nonushta tayyor. Shuningdek next, last, o'tgan yoki keyingi demoqchi bo'lsak, next week, keyingi hafta yoki last month, o'tgan oy demoqchi bo'lsak, kelasi kuz, o'tgan dushanba deydigan bo'lsak, hech qachon the artikli qo'llanilmaydi. I'm not working next week. I'm not working next week. Keyingi hafta ishlamayman. Did you have a holiday last summer? Did you have a holiday last summer? O'tgan yili yozda ta'tilga chiqqanmidingiz? Xohlasa ular the artikli bilan umuman qo'llanilmaydigan, ya'ni televizor, TV'lar uchun, ovqat vaqtlari uchun va o'tgan hafta, kelasi oy demoqchi bo'lsak, ular uchun hech qachon the artikli qo'llanilmaydi. Bugungi mavzuyimiz shulardan iborat. Xohlasa foydali bo'ldi degan umiddaman. Agar kanalga hali obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Shunda har bir yangi darsimizdan bexabar qolib ketmaysiz. Darslarimiz to'g'risida fikr va takliflaringizni kommentariyada yozib qoldiring. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr, salomat bo'linglar.